qadrli kitobsevarlar men yana sizlar bilanman bugun men sizning e'tiboringizga Edward bernesning targ'ibot nomli qiziqarli kitobini taqdim etaman edvard berneys zigmun freydning jiyani u birinchi bo'lib jamoatchilik fikrini shakllantirish va manipulyatsiya qilishning ilmiy usulini taklif qilgan volter lipman bilan birgalikda u aqsh jamoatchilik axborot agentligida ishlagan va u yerda amerika xalqiga demokratiyani himoya qilish vositasi sifatida urushni ko'rsatgan aniqrog'i barcha urushlarning targ'ibot strategiyasini uning modeliga asoslangan edi 1 bob chalkashlikni tashkil qilib biz yashayotgan dunyo biz tomonidan boshqariladi bizning ongimiz dasturlashtiradi didimiz oldindan belgilaydi va g'oyalarimiz bizga taklif qiladi ya'ni biz nima qilsak uni nisbatan kichik bir guruh odamlarning buyrug'i bo'yicha qilamiz hatto do'konda ham biz ko'pincha televizorda ko'rgan mahsulotlarimizning tanlovi turadi ha bugungi kunda bu marketing deb ataladi lekin aslida u yoki bu reklamaning doimiy ommaviy ta'siri ostida bo'lib bizning ongimiz orqali qandaydir strategiya mahsulot yoki g'oya manfaatlarda ijol qiladilar televizorda hamma joyda yangilikni buzib ko'rsatish shaxsiyatning ko'tarilishi yoki hukumat uchun foydali bo'lgan narsa atrofida doimiy shovqinlarni uchratish mumkin ikkinchi bob yangi targ'ibot dastlab insonda vatanparvarlik tuyg'ularini uyg'otish uchun targ'ibotdan foydalanilgan ammo urush tugagandan so'ng tinchlik davridagi muammolarni ham hal qilish uchun ushbu usuldan foydalanishga qaror qilishdi zamonaviy targ'ibot bu ommaning korxona g'oya yoki guruhga bo'lgan munosabatiga ta'sir o'tkazish maqsadida turli xil voqealarga informatsion bezak berish yoki yaratishga qaratilgan ketma ket sodir bo'layotgan ancha uzoq davom etadigan faoliyat bugungi kunda hech bir bir muhim voqea xoh chirkov qurilishi bo'lsin xoh universitetga xayr ehson qilish xoh kinofilm namoyishi xoh prezidentlik saylovi bo'lsin usiz o'tmaydi davlat rahbarlari ommaning maqullashsiz xohlagan hamma ishini qila olmaydi shuning uchun ular bu ishonchni qozonish va o'zining qandaydir maqsadiga erishish uchun targ'ibotga murojaat qilishadi bunda faqat hukumat uchun foydali bo'lgan faktlargina keltiriladi ya'ni pensiya yoshi qayerdadir kattaroq ular aytishadi lekin bu mamlakatlarda nafaqada odamlar faol sayohat qilishlari haqida ular jim turishadi uchinchi bob yangi targ'ibotchilar umuman olganda ushbu ro'yxatda bir necha ming kishi bo'ladi prezidentdan boshlab blogerlargacha bunda ushbu rahbarlarning ko'pchiligi o'zlari boshqaradilar ya'ni ularni nomlari faqat bir nechta odamgagina ma'lum bo'lgan odamlar boshqaradi masalan targ'ibotchilar o'z jamoalariga ta'sir ko'rsatadilar lekin ular o'zlarining ta'limotlarini yuqori boshqaruv organlaridan oladilar prezidentlikka nomzodni ham jamoatchilik emas davra suhbatida o'tirgan bir talay siyosatchilar tanlaydi shu tufayli barcha ko'rinmas hukumat tomonidan boshqariladi degan stereotip paydo bo'ldi ammo ta'siri siyosatchilardan kam bo'lmagan odamlar bor masalan iron kasl ayollar uchun kalta soch turmagini ommalashtirdi va har o'nta ayoldan to'qqiz nafari uni qilishni boshladi yoki parij moda qonunchilari butun dunyoda mashhur bo'ladigan kiyimlarni ishlab chiqarishi mumkin bunday odamlar butun insoniyatda madaniyatni o'zgartiradilar misol uchun o'zimiz afzal ko'rgan kiyimni tanlab uni xarid qilayotib biz o'z ixtiyorimiz bilan harakat qilyapmiz deb o'ylaymiz lekin aslida biz noma'lum tikuvchining buyrug'iga bo'ysunamiz ya'ni u ushbu kiyimning standartlarini belgilaydi cho'ntak o'lchamlari rangi va boshqalar biz esa bu fikrni faqat ma'qullashimiz mumkin hayotimizning barcha jabhalarida bunday boshqaruvchilar mavjud kimdir siyosatni boshqaradi kimdir esa keyingi mavsum uchun urfdagi raqslarni tasdiqlaydi jamoatchilik bilan aloqalar bo'yicha maslahatchi bor uning xizmatlaridan ko'pincha mijoz bilan ishlashda yordamga muhtoj bo'lgan reklama agentliklari foydalanadi birinchi navbatda maslahatchi mijozning muammosini tahlil qiladi jamoatchilik unga taklif qilishi kerak bo'lgan narsani qabul qiladimi yoki qabul qilishga uni majburlash mumkinligini tekshiradi misol uchun korset ishlab chiqaruvchi ushbu mahsulotning yana urfga qaytishini xohlaydi maslahatchi bozorni tahlil qilib bu eski uslubdagi kiyim detali bo'lganligi sababli uni qayta urfga qaytishini imkonsiz deb topadi va korsetdan ko'ra salomatlik uchun ziyoni kamroq bo'lgan plastik karsetni taklif qilishi mumkin keyingi bosqichda maslahatchi tinglovchilarni o'rganish bilan shug'ullanadi u maqsadli guruhlarni tadqid qiladi va ularga qanday ta'sir qilish mumkinligini o'rganadi va bularning barchasidan keyingina u keyingi bosqichga jamoatchilik bilan ishlash strategiyasini yaratishga o'tadi strategiyani ma'qullangandan keyingina to'rtinchi bosqich uni amalga oshirish vaqti keladi jamoatchilik bilan aloqalar bo'yicha maslahatchi va shubhalar bilan samarali kurasha olishi boshlanishi bilan ularni bostira olishi va buning uchun samaraliroq bo'lgan kanallar orqali ma'lumot tarqatishi bilan tezda qarshi choralar ko'rishi kerak chunki kompaniyaning obro'si bunga bog'liq to'rtinchi bob jamoatchilik bilan aloqalar psixologiyasi odamlarning asosiy qismi yo qanday qilishni bilmaydigan yoki mustaqil ravishda qaror qabul qilishni istamaydigan to'dadir shuning uchun ular o'zlari ishongan rahbardan o'rnak oladilar guruhning ongini qanday ishlashini bilish orqali biz ommani nazorat qila olamiz va ularni o'z xohishiga ko'ra boshqara olamiz yoki rahbarlarga ta'sir qilish imkoniyatiga ega bo'lib siz avtomatik ravishda İnsan, u tomonidan boshqariladigan guruhga ta'sir o'tkazasiz inson ijtimoiy mavjudotdir hatto uyda yolg'iz bo'lganda ham u ham jamoatchilikning ta'siri ostida qoladi misol uchun u aksiyalarni sotib olmoqchi bo'lganida kechagi gazetalarning birinchi sahifalarida yozilganlarni sotib oladi yoki do'stlari yaqinda sotib olganlarini sotib oladi ya'ni odamlar ko'pincha boshqa odamlarning fikrlarini tinglashadi hatto agar inson o'zi qaror qabul qilishi kerak bo'lsa ham uning qarori guruhning butun tajribasi yoki g'oyalarni timsollaydigan siyqasi chiqqan g'oyaga asoslanadi egalik qilish istagining haqiqiy sabablari narsaning haqiqiy qiymat foydaliligi emas balki insonning bu narsani ongsiz ravishda qanday qabul qilishi bo'lishi mumkin masalan mashina xarid qilayotib inson bozordagi barcha modellarning texnik xususiyatlarini chuqur o'rganish asosida uni tanlaganiga ishonchi komil bo'lishi mumkin ammo aslida o'tgan haftada uning do'sti aynan shunday mashina sotib olgani uchun uni xarid qildi yoki qo'shnilar bunday mashinani uning cho'ntagi ko'tarmaydi deb hisoblaganlari uchun sotib oldi yoki ehtimol mashinaning rangi uning kollejdagi klubi bayrog'i bilan bir xil bo'lgani uchun yoki u mashinani unga muhtoj bo'lgani uchun emas balki avtomobil ijtimoiy mavqeining ramzi bo'lib xizmat qilgani uchun xarid qildi ya'ni ba'zi bir g'oya unga ta'sir qiladi muvaffaqiyatli targ'ibotchi odamlarning o'z harakatlarining sabablarini tushuntirishlarini emas balki haqiqiy motivlarni aniqlay olishi kerak misol uchun reklamada u bunday mashinadan faqat muvaffaqiyatli odamlar foydalanishi aytishi mumkin yoki quyidagi shiorni qo'llashi mumkin qo'shnilaringizga nimaga arzishingizni isbotlang ko'pchilikka ta'sir qiladigan odamlardan ham foydalaniladi misol uchun shifokorlar odamlarning ovqatlanish tanlovlariga ta'sir ko'rsatishini bilib targ'ibotchi bir nechta shifokorlar bilan cho'chqa go'shti sog'liq uchun foydali haqida gapirishlari haqida kelishi mumkin ko'pchilik odamlar esa ularning maslahatlariga amal qiladi biror narsani sotish uchun targ'ibotchi peshonaga hujum qilmasligi va qarshilikni kuch bilan sindirmasligi kerak zamonaviy targ'ibotchi bu qarshilikni butunlay qilishga intiladi u zaruriy hissiy reaksiyani qo'zg'atadigan vaziyatni qo'zg'atadi bu esa o'z navbatida talabni yaratishiga xizmat qiladi masalan iloji boricha ko'proq odamlar pianino sotib olishlari kerak buning uchun targ'ibotchi bunga turtki beradigan sharoitlarni yaratishga kirishadi birinchidan u jamoatchilikka uyda musiqa asboblarini chalish uchun xona bo'lishi kerakligini anglashi uchun biror narsa qilishi mumkin buning uchun u iste'molchilar guruhiga ta'sir ko'rsatadigan mashhur dekoratorlar tomonidan yaratilgan gan asrning musiqa xonalari ko'rgazmasini tashkil qilishi mumkin ushbu ko'rgazmaga aholining xarid qilish odatlariga ta'sir ko'rsatadigan mashhur odamlarni taklif qilishi mumkin bu shaxslar ilgari bunday g'oyaga ega bo'lmagan jamoat ongiga musiqa xonalari haqidagi fikrni kiritish orqali boshqa guruhlarga ta'sir qiladi keyin targ'ibotchi nufuzli me'morlarni o'zlari yaratgan uylarning rejalariga pianino uchun joy ajratib musiqa ijro etish uchun maxsus xona qo'shishiga ishontirishi mumkin kichikroq memorlar albatta taniqli hunarmandlarga taqlid qilishni boshlaydilar shunday qilib musiqa xonasi g'oyasi omma ongida mustahkam o'rin egallaydi pianino juda mos keladigan joylashuvni ko'rganingizda esa uning sotib olishni xohlaysiz va garchi u nafis tarzda sizning ongingizga kiritilgan bo'lsa ham bu sizning shaxsiy fikringizdek tuyuladi eng samarali targ'ibot usullaridan biri g'oyalarni tarqatish uchun zamonaviy jamiyat guruhidan foydalanishdir misol uchun proctor and gamble oq ok, sovundan eng yaxshi haykal uchun bir qator sovrinlarni taklif qildi tanlovda nafaqat taniqli san'atkor va ijodkorlar ko'plab tomoshabinlar balki maktab o'quvchilar ham qatnashdi ushbu tanlov o'qituvchilarga ham yoqqanligi sababli ular maktab o'quvchilarni shu tarzda ko'nglini olishga qaror qilishdi tanlovdan so'ng taniqli haykaltarosh ivory sovunni haykallar yaratish uchun juda ham mos ekanligini tan oldi ajablanarlisi shundaki bu kompaniyaning sovunidir tez orada esa ko'plab uy bekalari uni tanlashni boshlaydilar nima bo'lganda ham siz avvalo jamoatchilik fikri tomonidan maylni qozonishingiz kerak aks holda qancha pulingiz bo'lmasin muvaffaqiyatsizlikka mahkumsiz ommaning sodiqligini qozonganingizdan so'ng uni asta sekin oshirishni davom ettirishingiz mumkin beshinchi bob targ'ibot va siyosiy rahbarlik demokratik davlatda xalq ovozi rahbarlarning mamlakatni qanday boshqarishiga ta'sir qiladi aslida inson o'zi ishonadigan o'z guruhning rahbarlariga bog'liq bo'lgan fikrlarni aytadi shuningdek jamoatchilik fikrini manipulyatsiya qilishni biladigan odamlarga bog'liq bo'lgan inson ongi irsiy noto'g'ri qarashlar va rahbarlardan olingan og'zaki formulalar aralashmasidir siyosatchi targ'ibot yordamida inson irodasiga ta'sir o'tkazishga va uni o'z xohishiga ko'ra shakllantirishga qodir lekin barcha siyosat ham jamoatchilik ongiga kirisha olmaydi ular o'zlarini va o'zlarining siyosiy kompaniyalarini xalqqa haqiqatdan ham nimanidir anglatadigan tarzda taqdim eta olmaydilar kompaniya siyosati odamlarga ko'rishlar uchun ko'rimli bo'lishi shart siyosiy kompaniyaning birinchi bosqichida kompaniyada asosiy vazifalarni belgilanishi va ular kompaniyaga shaklantirishi kerak jamoatchilik kompaniya faoliyati davomida berilgan bayonotlar va va'dalarga jiddiy munosabatda bo'lishi kerak sizga istalgan jiddiy tijoriy m tomonidan mahsulotni sotishga taqdim etiladigan kafolat va pulingizni qaytarib olish imkoniyatidan boshqa narsa kerak bo'lmaydi agar siz va'dalaringizni biror narsa bilan tasdiqlamasangiz unda jamoatchilik sizga ishonmaydi chunki kompaniya faoliyati davomida berilgan va'dalar hech narsa arzimas ekanligini hamma biladi ikkinchi bosqichda targ'ibot uchun ajratilgan mablag' oldindan bir necha yilga taqsimlanadi bunda istalgan boshqa biznes kabi targ'ibot shubhalangan odamlarga qaratilgan agar jamiyatning bir qismi allaqachon mahsulotga o'rgangan bo'lsa uni qayta sotish uchun pul sarflash maqsadga muvofiq emas agar jamiyatning boshqa bir qismi boshqa mahsulotga so'zsiz o'rgangan bo'lsa esa mag'lubiyatga uchragan jangga sarmoya kiritishga arzimaydi uchinchidan siyosatchilar mablag' yig'ish usuli bilan belgilanadi siyosiy maqsadlar uchun mablag' yig'ishda siz xayriya ishlarida qo'llaniladigan usullarga tayanishingiz mumkin agar u o'zi kompaniyada ishtirok eta boshlasa jamoatchilikning qiziqishi yanada yuqori bo'ladi lekin to'rtinchidan siyosatchi muhimligiga qarab mablag'larni qayerga taqsimlashni tartibga solishi kerak bugungi kunda odamlar kamdan kam hollarda siyosatga qiziqishadi kompaniya tomonidan ko'tariladigan masalalar ularni jalb qilishi uchun bu masalalar ularning o'z manfaatlariga mos kelishi kerak bizning jamiyatimiz kesishuvchi guruhlardan iborat iqtisodiy ijtimoiy diniy ta'lim beruvchi madaniy irqiy sport va boshqa yuzlab guruhlar siz ushbu guruhlardan barcha yetakchilarini o'z tomoningizga jalb qilishingiz kerak mashhur aktyorlarni oq uydagi nonushtaga taklif qilar ekan prezident kullej u nafaqat bir guruh aktyorlar balki ularning tomoshabinlari bu aktyorlarni tomosha qiladigan va tinglaydigan ulkan bir guruh odamlari bilan ish tutayotganini tushungan edi bu odamlarning hammasini o'z tomoningizga jalb qilish kerak shuning uchun u aktyorlarning o'zlarini qiziqtirgan narsalarini aytdi ular esa o'z navbatida o'z tinglovchilariga ma'lumotlarni yetkazishdi siyosatchi e'tiborni jalb qilishning bir necha usullaridan foydalanishi kerak matn shaklida tasvirlar orqali va audio orqali chunki har bir inson ma'lumotni turlicha qabul qiladi siyosiy rahbar qolib va stereotiplar bilan cheklanib qolmasdan sharoit yarata olishi kerak ayt aytaylik qaysidir siyosatchi tariflarni pasaytirish taklifi bilan saylanmoqda u shunchaki radio orqali u tariflarni pasaytirish tarafdori bo'lgani sababli unga ovoz berishni e'lon qilishi mumkin targ'ibotchi bularning barchasidan puxta rejalashtirilgan strategiya ishlab chiqadi misol uchun u bir vaqtning o'zida yigirmata shaharda past tarifli ko'rgazmalar tashkil qiladi va u yerda mavjud tariflar tufayli narxlarning oshishini namoyish etadi u ushbu ko'rgazmalar ochilishiga siyosatchining o'zini emas balki tariflar pasaytirishdan haqiqatdan ham manfaatdor bo'lgan mashhur kishilarni taklif qiladi keyin u yashash narxining oshishidan qattiq zarar ko'rgan guruhlariga murojaat qiladi va ularni tariflarni pasaytirish bo'yicha saylov oldi agitatsiyasini olib borishni taklif qiladi va hokazo faqatgina shunday qo'lamdagina siz odamlarning maksimal sonini ishontira olasiz taniqli siyosiy arboblarni yaratish uchun ko'pincha targ'ibotdan foydalaniladi hatto butkul bo'm bo'sh qo'g'irchoqdan ham buyuk shaxsni yaratish mumkin degan fikr keng tarqalgan agar inson ongli yoki ongsiz ravishda ommani qiziqtirayotgan narsani gapirsa targ'ibot o'z samarasini beradi masalan o'z chiqishingiz oldinidan siz mavzu bo'yicha ommaviy so'rov o'tkazishingiz mumkin yoki jamoatdan javob kutgan holda matbuotga anonim intervyu berishingiz mumkin va keyin ko'pchilik qo'llab quvvatlaydigan nuqtai nazarni olishingiz va uni butun ommaviy axborot vositalariga tarqatishingiz mumkin 6 bob targ'ibot va ta'lim amerika ta'lim muassasalari moliyalashtirish muammosini turli yo'llar bilan hal qilishadi ba'zi kollej va universitetlar o'z shtatining qonun chiqaruvchi yig'ilishidan grant oladi boshqalar esa xususiy xayr ehsonlar hisobiga yashaydi birinchi holatda muassasa navbatdagi grantni olish uchun o'z g'oyalarini ilgari surib hukumatni har tomonlama rag'batlantiradi shunday qilib universitet hukmron siyosiy partiya vakillari qo'lida siyosiy qurolga aylanishi mumkin ikkinchisi odatda biznes va sanoatning taniqli vakillari tomonidan taqdim etiladigan yordamga bog'liq ko'pincha homiylarning universitetga qo'yayotgan talablari umuman fan va madaniyat manfaatlariga zid qiladi shuning uchun targ'ibotdan hech qayerga yashirina olmaysiz bunda har bir universitet ularning ta'lim muassasasida talablarga nimani yaxshi o'rganishni targ'ib qiladi shuning uchun har doim birinchi navbatda boshingiz bilan o'ylang shuningdek sizga kelgan barcha ma'lumotlarni tekshiring shundagina siz targ'ibot qurboniga aylanmaysiz tomosha qilganingiz uchun tashakkur sizga qiziqarli va foydali bo'ldi deb umid qilaman shunday bo'lsa kanalga obuna bo'ling qo'ng'iroqchani bosing va ushbu videoni do'stlaringizga yuboring ularga ham yoqishiga ishonchimiz komil